Metan, propan o'rnatamiz aksiya narxlarida. Assalomu alaykum hammaga. Mana bugungi mashinalarimiz, Gentra mashinasini olib qo'yganmiz. Bunga 90 talik metan joylab berdik. Аккуратно qilib, полуоборот кранк lar bilan, tagini kesmaydigan o'zini заводской полик larini kesib joylab berdik. Oldi qismiga 4-поколение original jihozlarda установка qilib berdik. Bu mashinamizga qo'ygan запчасть larimiz: Adax original reduktori, итальянский Real форсунка, евро заправочный и Yevropa gazi Basiko 24 ga 4 блок управления sidan foydalanganmiz. Hozir kompyuter ishlari ketyapti. Bu tomonimizda Cobalt mashinamizga ham 90 talik metan joylab beryapmiz. Установка jarayoni hozir ketmoqda. Mana balonimizda 90 talik yangi упаковка balonni hozir крайник ini qotirib, mashinaga joylab beramiz. Chanalari ham овальный chanalardan, tagini kesmaydigan qilib, chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Bu mashinamizga ham original jihozlarda установка jarayoni ketyapti. Reduktorimiz Adax original reduktori, блок управления Yevropa gazni Basiko 24 ga 4 miyasidan foydalanganmiz. Форсунка si Real итальянский форсунка dan foydalanyapmiz. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.